Ha, shkaf, qanday? Nima bo'ladi? Bobur, bir bo'lib ketsa, ko'rsangiz ham kelmaydi. Enang, nemgir oyoqdan hokimlantirdi. Ye, uzr, uzr. Enang, nemgir ishkal. Men qara, shkaf. O'ng tarafdagi Damasni motorni yechib o'qaymi? Ha. Tez bor. Aning tata. Bu o'ng taraf esa. Ye, bu yoqgacha bu turaverim-ku. Ye, to'ta. Bu yoqqa. Yechmabdi-ku. Ishkal! Ha! Enang, nemgir ishkal, nima qilyapsan? Motor nechyapsiz bu? Ey, bu emas, bunisi. Ye! To'g'ri, adashmanda. Ey, menga qara. Ket, jonka, ket shu yerdan, ho'k poyingni ulay, ket shu yerdan. To'g'ri, haydab yurman, qayerga boraman keyin? Ey, ket, ishkal, o'zing ham ishkal, o'ting ham ishkal, ket bu yerdan. Ma'mur qo'yay. Ey, sham senga, ketsang bo'ldi, bur. Enangning bur egasiga nima deyman, ha, endi buni. Bitir yo'qmi? Enangning bur. Assalomu alaykum. Yuribsiz aka, zo'rmi, ishlab beryapsizmi, charchamayapsizmi? Bexdan ka aylanib kel. Keling aka, xizmat. Ana aka, ishga emasmi meni? Ha, olaman. Ismingiz nima? Ishga. Ishga? Ha? Hazilkash aka, suka. Ha, mayli, qarang, mana shu taraflarni yig'ishtirib tozalab turing, maylimi? Mayli, aka. Manga hozir telefon kelyapti, bitta qarang. Ha, ular mana bunday kam-kam. Ey, o'zi borku, hammasini borku bitta altaga solib turib, bunday saga qo'yib qo'yaman borku, xo'jam ko'rib turib borku, tan berib beradi. Ha, ana ne charchab bitta nafas olsak. Ye, ha, ko'laman nima? Bu uning yo'q bu. Aka, kelyapsizmi? Ha, mana manzil shu qarshini kurugidan Oqala ketishga Eko bozorda birinchi darvozasidan to'g'ri kiraverasiz. Optim Xorazm guruchlari. Do'kon nomeri 722. Eng qizig'i, payshanba kuni yeydigan guruchlarimiz ham bor, kelaverasiz ekan. Bular bedak guruchlar qani? Hammasini bitta xaltaga solib turib baylab qo'ydim. Mana xo'jam rasmga taxlashdi. Ularni nima har xil edi-ku, ishkal. Shu payshanba birinchidan katta olmadim-da. Bang.